Namangan viloyati Kosonsoy tumanida ikki yoshning muhabbati ayanchli fojia bilan yakunlandi. Ma'lum bo'lishicha, Yoshlik mahalla fuqarolar yig'ini Navobod ko'chasida yashovchi 1998-yilda tug'ilgan yigit 50-sonli maktabning 11-sinf bitiruvchisi bo'lgan sevgan qiziga rashk sabab pichoq bilan hujum qilgan. Juda aqlli, chiroyli va nihoyatda tarbiyali qiz, 11 sinfimiz qizimiz edi. O'qigan, olimpiadalarga borgan, bizdan oldin xususiy maktabda o'qigan, juda отличница, zo'r qiz bo'lgan. U to'g'risida hech qanaqa muammosi bo'lmagan. Даже uni orqasidan biror marta o'g'il bolalar maktabga kelib yoki tegajog'lik qilib, shilqimlik qilgan joyini eshitmaganman bundan oldin. Ularni o'rtasidagi ma'lumotdan xabarim yo'q, lekin ular hech qanaqa haligi berdim, anaqa qildim degan joylar bo'lmagan. Unashtirilmagan. Yo'q, unga umuman anaqasi yo'q, aloqasi yo'q. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, o'zaro janjal vaqtida yigit qizga ko'krak va qorin qismiga bir necha marotaba tan jarohati yetkazgan. Og'ir ahvolda shifoxonaga olib borilgan qizga shifokorlar tomonidan zudlik bilan tibbiy yordam ko'rsatilgan. Afsuski, olgan og'ir tan jarohatlari tufayli uning hayotini saqlab qolishning imkoni bo'lmadi. Ijtimoiy tarmoqlarda mazkur holatga qizning bitiruv kechasi uchun tanlagan libos sabab bo'lgani haqidagi turli xabarlar ham tarqalmoqda. Mazkur holat 6-may kuni sodir bo'lgan. Unga fuqaro unashtirilgan qizi bilan rashk tufayli o'zaro janjallashib qolishi sabab bo'lgan. Bu haqida Bosh prokuratura matbuot xizmati rahbari Hayot Shamsuddinov ma'lum qildi. Mazkur holat yuzasidan Kosonsoy tuman prokuraturasi tomonidan Jinoyat kodeksining 97-moddasi 1-qismidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, gumonlanuvchi shaxs protsessual tartibda ushlangan. Tergov harakatlari davom etmoqda. Mazkur fojia jamiyatda yoshlar o'rtasidagi munosabatlar, rashk va o'zaro zo'ravonlik oqibatlari haqida yana bir bor jiddiy o'ylab ko'rish zarurligini ko'rsatmoqda. Husniddin Hamidov, Rustamjon Sog'jonov, Ovoza informatsion dasturi uchun Namangan.